Xitay bu yıllık zor kölemlik yalgan teşvikat faaliyetine başladı mazuluk haberimiz buldu. Ee, elbette her günlük haberimizde devamlı anlatıyoruz Yani bu besin bilen bir Xitay bütün yollarını sınav atıdı. Hem Dünyada hiç kimle şendüren mesela Xitay'ın bu e, külgilik külkilik, e, bu tehdit teşvikatına

jamiyatda e, oshkor bo'lib nurg'ullagan davlat va e, tashkilotlar xitoyning sharq turkistondagi jinoyatlarni irqiy qirg'inchilik deb muayyanlash turgan shundaq bir e, paytda va embargo yurgizayotgan shunaq bir paytda e, bu davomlashyotgandi bu haqda a xabarda xitoy rejimi ikki ming yigirma ikkinchi yilda atalmish o'n mingligan kishi shinjon haqida so'zlashsh temisiniki yurishlik to'r faoliatini yigirma uchinchi iyul urimchida boshlag'an bu faoliyatga xitoy markaziy qo'mita torbexatarlii va uchurlashtirish ishxonasi to'rni tarqitish idorasi to'r jamiyat xizmati idorasi boshchilik qilgan buni yani butunlays bu shaklda o'n minglagan kishi atalmish shinjon haqida so'zlash boshqa nurg'un aqsa xitoy amaldorlar yig'indi so'z qilib har millat omasinin turmushi borgan sir bayashat bo'ldi çetəldəki danlıq tor məşhurlarının qolduğu qələm və foto aparat arqalıq dünyaya həqiqi obyektiv gözəlliyi nümayiş etdirməyə ümid qılırıq biz də bildirdilərdi. Bundan bunu il görək yilladımı, hamımızə məlum özünün səti vəğan yalanma və ya ki özü Xitayınki normal şəxs bir səyahətçidən dırğın çetəldəki torbətlərdə bu yerdəki bu vətqan işlərinin tərs ikilikini bildirib boshqa chet eldaki nurg'un xalqlarni qaymuqtirish uchun harakat qilayotganligini o'tgan hafta bizat facebook qatorli ijtimoiy volardi xitayni yallanma xodimlari bilan normal xitoydlir e, shaklda ko'rinmay puxra shaklda har xil e, arab dunyosidaki islom davlatlardi kuchlik qilyotganli xitoyni yuzini boshqacha chiroyli ko'risish uchun ularga kuchaayotganligini yana bo'yadimi ularni chet eldiklarni buo mashhurlara nurg'ummishu hozirgi mayli yotub bo'lsin bu mashhurlarakeyi qo'lidagi qalam bilan fotoapparat orqali xitoy umid qilgan xitoy ko'rsatmoqchi bo'lgan ko'rinishni ko'rsatish uchun tirischonlik ko'rsatan təməndərlər yenə bir turkum nadir əsərlərini iyyat qılıb ötürgə çıxır. Türdü enerji toplayıb millətlər iqtibarlı hekayəsi deyəndə bu səfsetdir. Yani. Həmməs bilib getdiyi insan ağlısın mümkün qusqıs kildığın şəkildən yani. o şey dərəcədəki bu səfsetisinə davamlı halatı səyət edirəm. Yalan guvahlıq biriş xidmətlərini bu qilməşlərini davamlılaştırdıqanlıqı qoyan yana. Hər xil hər xil sahə xilmi xil sohalardan majburiy ular'a tutqizilgan yoda og'uzilgan so'zlar e, buni so'ziltib kelou hozirgacha ikki ming yigirma birinchi yilmi xitoy dal mana shunga o'xshash o'n minglagan kishi shinjan haqida so'zlash temasi zo'r kuch va mablag' ajratib to'rt dunyosida yolg'on tashviqot tashkillagan edi buni natijasida hozirgacha jami bir million ikki yuz ming parchadan ortiq qisqa sin e'lon qilingan o'ylab baqaylar dushmanmiz qaysi shaklda arkat qiloidi ikki ming yigirma yili o'tgan yil 1 million 200 yuz ming parchadan ortiq qisqasini e'lon qilgan va bunii ko'rilish qatim 14 o'n to'rt milliard qatimdan oshgan bu bular ko'pinchasi hatshu mayli youtube bo'lsin yoki facebook m shularni hammasini o'zcol xitoyda echilmaydigan turbatlar xitoy o'zi cheklayotgan turbatlar му шу иҗтимаи тараткылы аркылы чат әлде үзенең ялланма хадимләре ваяк чат әлде ки мәшһур өзе сәтә алган ихтисап биреп, коллыган. чат әлде кин Хитаигы көз карашыны яхшылаш өчен Хитаидан сәлепәткән мәбләгләр. Ялган тәшвикать өчен эшләнгән мәзкур синнар 10 хил, 10 хил тел ди таратылган. 10 хил тел ди таратылганда сөрт, халыкара ди

mazkur doklatda ikki ming yigirmanchi yil yanvardan ikki ming yili avgust kuchi bo'lgan oraliqda sharq turkistonni vaziyati butunlay burmalangan 546 yuz sin yozmalarni yo'llanganli bu mazmunlarni xitoy tashviqoti uchun xizmat qilgan 13 uch tor to'rt mashhur tarafidan tayyorlanganligi tavsili ko'rsatilgan edi demak dushmanimiz nima ish qilib otibdi buyoqda bizlarga chataldiki har bir sharq turkistonlikqa ajoyib kong bir signal bo biznin dushmanimiz

bu dunyoda tushgan yuzini qayta e, asliga e, keltirish o'zini e, oqlash qilayotgan ishlarini to'g'ri ko'rish uchun nimalarni qilayotganligi bu bizlarga eng chong chet eldagi butun arkim dunyoda yashayotgan har bir sharq turkistonlikqa qandoq vaziyat tushian dushmanimiz nima ish qiyodi har qaysi davlatlarniki qo'imiznii qo'limizdiki har bir bu telefon yoki boshqa ban kompyuter hamma narsa bir qurol aslida bu xitoydan qilayotgan jinoyatlarni hammamiz yashayotgan davlatlarda qisqa qisqa shaklda ana shu e, bu ta'tir tashviqotlarga javob beradigan shaklda ko'plab buni ishiltishimizni qanchalik muhim ekanligi e, bu uch qiyanda dushmandan qilayotgan bu ishidan har bir uyg'ur buni chuqur tushunish kerak bo'lgan masala deb qaraymiz qadrli ko'rimadirmiz chunki bundaq bu tashviqotga unudan boshqa yo'l bilan qarish olmaymizki ya'ni sen boshqa bir shaklda uni to'xtitish kuchimiz yo'qkan dal xitoy nimidan foydalangan bo'lsa shu orqaliq biz haqiqat egisi biz zulmga uchragan butun jinoyatlar pokilagan tugan mezgilda biz agarda ovozimizni chiqarmasak tegishli harakat qilmasak uni keyindi dunyonin yomonlab yoki boshqa ishlarni yomonlab o'zimiz bilgan ishni qilib yursak hargiz bizga nusratdan yordambilan kelishi mumkin emas ya'ni shuning uchun bu dushmanga qarshi qo'limizdan kelgan eng kuchli bu qur'onni jiddiy shaklda ishiltishimiz e, kerakligini e, bir qatim takror eslatgan bo'ladi